بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرتنا قوش ليلك اگر سس الله سبحانه وتعالى يولغ تشن خاخ لسنجز الله سبحانه وتعالى نمالرد يخش كورش لغن بيلب انجا عمل قلش انجز لازم در خوش Rabbimiz Alloh subhanahu va taolo nimalarni yaxshi ko'radi? Rabbimiz eng yaxshi ko'rgan narsalari bizni zimmamizga yuklagan farz amallarini to'la-to'kis bajarishligimizni yaxshi ko'radi. Bunga dalil Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Va ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alayhi." Bandam men unga farz qilgan amallardan ko'ra menga suyukliroq bo'lgan biror bir amal bilan yaqinlashmadi. Ya'ni eng suyuklik amal Alloh subhanahu va taolo bizga farz qilgan narsalardir. Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'rgan narsani bajarmoqchimisiz? Alloh sizga buyurgan qilishligingiz lozim bo'lgan farz amallarni to'la-to'kis ado eting va o'z vaqtida ado eting. Farz amallar qaysilar? Farz namozlar, roza, Ramazon oyida roza tutishlik, zakot berishlik va undan boshqa amallar. Xo'sh, siz farz amallarni Alloh yaxshi ko'rgandek amal qilishligingiz uchun nima qilishingiz kerak va qanday uni bajarasiz? Masalan, namoz. Takbir aytganingizda Allohning buyukligini ko'z oldingizga keltirib, Alloh sizni ko'rib turganligini qalbingizga joylab namozga kirishing. Allohu akbar deb o'qiganingizda xotirjam o'qing. Alloh sizdan talab qilganday ibodatni bajaraman desangiz, shoshilib, xuddi qush don cho'qiganday o'qimang. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam masjidda o'tirganlarida Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda bir kishi kelib namoz o'qidilar. Va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga kelib salom berdilar. Rasululloh salomiga alik olib namoz o'qimading. Namozingni qaytadan o'qi dedi. Bordi. Hech e'tiroz bildirmadi. Borib yana xuddi avvalgi namoz o'qiganday o'qidida yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam oldilariga kelib salom berdi. Rasululloh aliga oldilar. Fasolli fa innaka lam tusolli. Namozingni qaytadan o'qi. Sen namoz o'qiganing yo'q dedi. Yana borib, yana kelib yana salom berdi. Oxiri aytdiki, uchinchisida: "Ey Rasululloh, men bundan boshqa chiroyli bajara olmayman, menga o'rgating, qanday o'qing?" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotga namoz o'qishni o'rgatdilar. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda u kishiga: "Namoz o'qimoqchi bo'lsang, sen namozga kirish takbir bilan. So'ng Qur'ondan o'zingga yengil bo'lgan joydan o'qi. Keyin ruku qilsang, farka hatta tatma'inna roki'an. Ruku qil hatta xotirjam ruku qil" dedi. Demak, bizni shola-pucha tez o'qigan namozlarimiz Alloh uni bizdan istamaydi. U namoz Allohga keragi yo'q. Biz uchun ham foydasi yo'q. Alloh bizdan istagan namoz haqiqiy Allohni ko'rib turgandek, Alloh meni ko'rib turibdi deb xotirjam o'qigan namozimiz haqiqiy Alloh bizdan talab qilgan namoz shu. Ya'ni namozni siz xotirjamlik bilan o'qing. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotga shuni o'rgatdilar. Siz haqiqiy namoz o'qimoqchi bo'lsangiz, e'tibor bilan, tadabbur bilan va buyuk zotga o'qiyotganligingizni xotirangizga keltiring. Hatto at-tahiyatuni aytganingizda, kimga salom berayotganingizda, kimni ulug'layotganingizni ko'z o'ngingizga keltiring. Siz o'zingizda g'am, tashvish, qayg'u, qandaydir ruhiy siqilish paydo bo'lyaptimi? Demak, sizni namozingizda hozirdanoq o'nglang. Namozingizda hozirdanoq o'nglang. Va namozda qoyim, bardavom bo'lishingizda Allohdan so'rang. Allohdan so'rang, chunki Alloh bilan faqat siz Allohga Alloh bilan yeta olasiz. Bashariyatni eng afzallar payg'ambarlar nima deb duo qilishdi? Robbi ja'alni muqimas solati va min zurriyati robbana va taqabbal duo. Ey Robbim, meni va zurriyotimni namozni to'la-to'kis ado etadiganlardan qilgin, duoni qabul qilgin deb duo qiling. Siz o'zingizda siqilishni, ya'ni inson borki siqiladi. Unda bir ruhiy kasallik,
g'am tashvish keladi, u narsalarni hammasini aritadigan narsa bu namoz. Alloh subhanahu va taolo innal insana xuliqa halu'a, albatta inson besabr qilib yaratildi. Halu'a, jazavaga tushadigan, besabr, yaxshilik kelsa man qiluvchi, yomonlik kelsa sabrsiz inson tabiatan shunday. Innal insana xuliqa halu'a idza massahu sharru jazua, agar unga musibat kelsa besabrlik qiladi. Badanida bir musibat kelsa yoki tijorati yurmay qolgan bo'lsa butun hammayoqda ontir-tuntir qiladi. Va idza massahu al-khayru manua, agar unga yaxshilik kelsa man qiladi. Yaxshiligidan oldina, ya'ni musulmonlarga yordam bermaydi. O'zini qarindosh urug'larga yordam bermaydi. Manua illal musallin, illa namoz o'quvchilar bundan mustasno. Sizda shu sifatlar bo'lsa, hozirdan tavba qiling, namozingizni boshqatdan o'qishga kirishing. Siz namozni to'la-to'kis ado qiling, bunday illatlar sizdan qochadi, sizdan yo'q bo'ladi. Bu degani namozxon insonda hech qanday g'am tashvish bo'lmaydi, bo'lmas ekan degani emas. Musulmon odamdan g'am tashvish arimasligi mumkin, lekin musulmon kishi unday musibatlarga sabr qilib ajra oladi. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, ajaban li amril mu'min inna amrohu kulluhu lahu khayr. Mu'min kishiga ajabki, uning ishi hammasi o'zi uchun yaxshi. Va laysa zalika li ahadin illa lil mu'min, bu faqatgina mu'minga. In asobat husarro shakara fa kana khayrullah, agar unga xursandchilik kelsa shukr qiladi va ajr oladi. Va in asobat huddarro, agar unga qiyinchilik kelib qolsa sabr, sabr qiladi va ajr oladi. Ramazon oyida roza tutishlik. Faqatgina roza tutib yeb ichishlardangina tiyilmang. Ko'zingizni haromdan tiying. Quloqingizni harom narsalarni eshitishdan tiying. Tilingizni fahish, bema'ni, yolg'on, shunaqangi gaplardan, g'iybatlardan tiying. Haqiqiy sizdan Alloh subhanahu va taolo talab qilgan ibodat va roza shudur. Zakot ham shunday. Zakotni berishda hech qachon g'ururlanmang. Tavozi bilan bering. Alloh sizga shuncha in'om etdi, shuncha mol va dunyo berdi. Siz xayolingizga keltiringki, bu mol va dunyoni poklovchi va qalbimni poklash uchun deb bering. Alloh sizga buncha in'omni berganiga shukr qilib bering. Ana o'shandagina Alloh sizdan talab qilgan farz amalni to'la-to'kis ado eta olasiz. Siz duo qiling. Allohdan yorvorib so'rang. Farz amallarni, Alloh bizga buyurgan farz amallarni to'la-to'kis Alloh buyurganidek bajarishlikni Allohdan so'rang. Chunki biz Allohga faqat Alloh bilangina yeta olamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.